Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Ala quchi orqasiga qaray-qaray so'lga, o'sha yomg'irli kuz kuni Arxar oviga chiqqan tog' cho'qqilariga burildi. Tong yaqinlashib qoldi chamasi, qarshidagi yuksak cho'qqining tepasi oqara boshladi. Go'yo artilganday yaltirab turgan bir parcha oy ustida nohit yulduzi porladi. Oy xiralashgan sayin nohit yulduzi ochilib, tobora yarqirab borardi. Qirlar balandlashgan sayin tuyalarning yurishi sekinlashib, bo'h-bo'hlari ko'paydi. Hali ajdar g'orga yaqinlashganda tuyalar yurolmay qolsa ehtimol. Unda sandiqlarni ikkita-ikkitadan eshaklarga ortib chiqishga to'g'ri keladi. Mana, o'shanda yomg'ir savalab qaytishga ahd qilgan joylari. Mana, arxarlar chiqib qochgan archazor. Ajabo, o'shandagi xushbo'y ko'm-ko'k archalarning bittasi ham yiqilmagan, bittasi ham qurimagan. O'shanda qanday bo'lsa, shunday turibdi. Go'yo 15 yil emas, 15 kun ham o'tmagan. Mana, soy ham ko'rindi. O'shanda Amir Arslon Tarxon ot soldirib o'tolmagan, ko'pirib, hayqirib oqqan soy yo'ldagi uzanday jildirab qolgan edi. Ala quchining taxmini to'g'ri chiqdi. Soydan o'tib, tik cho'qqiga ko'tarilayotganda tuyalar bo'x-bo'xlab yurolmay qoldi. Ala quchi to'xtab, eshakdan tushdi. Jimjit, na bir odam, na bir hayvon sharpasi eshitiladi. Faqat archa va irg'aylar ichida allaqanday quchchalarning sayrashi quloqqa chalanadi. Musaffo havo, archa, qizil zirk, shuvoq va yana qandaydir tog' giyohlarining nozik, xushbo'y hidiga to'la. Ala qushchi miram chalabiga qaradi. Ajdar g'orga keldik, bolam. Eshakdan tush, tuyalarni cho'ktir. Ajdar g'orni eshitgan miram chalabining ko'zlari alang-jalang bo'lib atrofiga qaradi. Ala qushchi tuyalarni cho'ktirib, qora changalga bog'ladi. So'ng tayyorlab qo'ygan piliklarini olib, tup-tup o'sgan irg'ay, archa va qizil zirklar orasidan tepadagi qat-qat xarsang toshlar tomon yo'l oldi. Miram chalabi hamon ko'zlari alang-jalang izma-iz borardi. Mana, o'shanda jala quyib turganda unga bahaybat ko'ringan cho'ng qoya toshlar. Inson umri qanchalik qisqa bo'lsa, tabiatning umri shunchalik boqiy ekan. Har biri gumbazday gumbazday keladigan cho'ng qoyalar bundan 15 yil muqaddam qanday bo'lsa, shunday turibdi. Mana, dovulda Mirzo Ulug'bekning arabiy arg'imog'i yiqilib tushgan ungur. Ungurning tepasidagi qoya tosh orasida ajdar g'or. Ala qushchi nechundir yuragi gurs-gurs urib, qoyaga tirmashdi. Mana, qoyaning ustida vahimali qiyshayib turgan o'sha xarsang tosh. Toshning ostida tanish zimiston ungur. Ala qushchi qoya ustiga chiqishi bilan ungurdan yana o'shandagidek bir gala ko'k kaptar par etib chiqdi-yu, seskanib ketgan miram chalabi o'pqonning chetiga borib qoldi. Ala qushchi uning qo'lidan shap ushlab kulimsiradi. Qo'rqma bolam, nomi ajdar g'or bo'lsa-da, ajdari yo'q buning. Ala qushchi qo'lidagi tayoqqa o'ralgan mashalni yoqib, g'orga birinchi bo'lib kirdi. O'sha manzara. Devorlari yaltiroq ko'k qizil toshlardan iborat katta g'orning kovaklariga qushlar uya qo'ygan, yerda to'zg'igan patlar, qulab tushgan uyalar, tuxum siniqlari. Hatto ular yoqqan kichik gulxan kullari va qirrali toshlargacha o'z o'rnida yotardi. Ala qushchi qo'lidagi mashalni boshi uzra ko'tarib, g'orning tupkarisiga yurdi. Mana, zimiston lahm chapga burilib, pastda qora tuynuk ko'rindi. Tuynukka sandiq sig'adimi, yo'qmi? Sig'adi. Faqat turtib chiqqan tosh qirralarini sal chopish kerakdir. Ala qushchi qo'lini miram chalabiga berib, pastdagi ungurga tushdi. Xitoy chinnisiday silliq, oq marmardan barpo bo'lgan katta g'or ham o'zgarmagan. 15 yil muqaddam qanday bo'lsa, shunday turardi. Ha, sandiqlarni shu yerga joylashtirib, tuynuklarni xarsangtosh bilan yopib tashlash kerak. Ala qushchi yelkasidan tog' ag'darilganday yengil tortdi. Ular g'ordan qaytib chiqqanda, vodiy kuz oftobiga g'arq bo'lgan, qizil zirkning qirmizi yaproqlari quyoshda olovday lang'illab yonar, yam-yashil archalar xuddi cho'milganday yashnab ketgan edi.
Pastda, xarsangtoshlar orasidagi chakalakzorda cho'kib yotgan tuyalar tepadan xuddi g'alati qoyalarga o'xshardi. Miram Chalabiy ko'zlarini katta ochib, ulug'vor tog'larga, tog' yonbag'rida ipakday mayin tovlangan och sariq o'rikzorlarga, go'yo yong'inga uchraganday lovullagan qizil zirk va qoraqan chakalakzorlarga hayrat bilan tikilib qoldi. Alaqushchi uning yelkasiga qo'lini qo'yib, "Inim," dedi hayajonlanib. "Bu g'aroyib ungurni Movaraun Nahrda yolg'iz 3 kishi biladi. Biri Mirzo Ulug'bek, biri Faqir, biri sen. Ahli irfon sarvari Mirzo Ulug'bek butkul rubiy muskundan yig'dirgan eng nodir xazinasini ushbu yerga yashiramiz. Bu xazina bizga nasib etmasa, bo'lg'usi avlodlarimizga nasib etgay. Shu matlabda yaxshi zamonlar kelguncha bu g'or ulug' sir tutilgay. Bu sirni nayinki do'stu aqrobang, padari buzrukvoring ham bilmag'ay inim. Bu so'zimga yolg'iz Alloh taolo shohiddir. Dilingda Haq taologa tavajjuh aylab, qasamiyot qil inim." Miram Chalabiy qiblaga qaraganicha ko'zlarini yumib, lablari pichirlab qasamiyot o'qidi. Qalandar Qarnoqiy ala qushchi bilan Miram Chalabiyni kuzatib qo'yib, o'zan yoqalab orqaga qaytardi. Tun yarmidan oqqan, olis qirlar ortidan ko'tarilgan zaifgina hilol shu'lasida borliq sokin, osuda uyquga cho'mgan. Qalandar qirni aylanib o'tib, rasadxona darvozasiga yaqinlashganda, bog'i maydon tomondan eshagini xix-xixlab kelayotgan odam qorasi ko'rindi. Qalandar o'zini chetga olmoqchi bo'lgan edi, yo'lovchi eshagini to'xtatib, "Hey faqir, bu senmi?" deb so'radi. Bu usta Temur Samarqandi edi. "Ha, men otaxon, nechun qaytmadingiz?" Chol uning savoliga javob bermay, yaqinroq kelib shivirladi. "Ehtiyot bo'lg'aysan, bolam, boyadan beri bu aylanada bir qora ko'laga izg'ib yuribdi. Sergak bo'l, uqdingmi?" "Uqdim, otaxon." Usta Temur Samarqandiy boshqa hech narsa demay, eshagini xix-xixlab o'tib ketdi. "Bu ne ko'laga? Tag'in ayg'oqchimi?" Qalandar atrofiga diqqat bilan razm soldi. Lekin hammayoq jimjit. Biror sharpa eshitilmas edi. Qalandar bir-bir bosib, rasadxona tomon borarkan, shu yil ko'klamda bu g'aroyib chol bilan uchrashgani esiga tushib, miyig'ida kulimsirab qo'ydi. Qalandar madrasani tark etgan bo'lsa ham, zohidlar xonaqohidagi fisq-fasodlar, urush-janjallarga o'rgana olmay, ko'ngli g'ash bo'lib yurgan paytlar edi. Bir kun kechqurun u xonaqohga borgisi kelmay, shahardan chiqib, Obi Rahmat bo'yidagi qishloqlarni oralab ketdi. U ertasiga ham shaharga qaytmay, qishloqma-qishloq kezib yurarkan, bir mahal baland tepa yonbag'ridagi g'or og'zida o'tirgan g'alati bir odamga ko'zi tushdi. Chiroyli ketmon soqoli, dud va tutunday sarg'ayib ketgan, boshiga ag'darma telpak kiygan, peshonasidagi qat-qat ajirlarni qora qurum bosgan, lekin qaddi-qomatidan allaqanday salohiyat va kuch yog'ilib turgan bu chol qo'lida temir bolg'acha, g'or og'zida qumg'on va choydishlarni tuzatib o'tirardi. Yonidagi o'choqda qora qozon biqirlab qaynardi. Qalandar cholning ishiga bir lahza razm solib turgach, kamoli ehtirom bilan salom berib, bir piyola suv so'radi. Chol boshini ko'tarib, unga boshdan oyoq razm soldi. Keyin qora qumg'ondan bir piyola suv qo'yib uzatarkan, "Shu bo'y basting bilan gadolik qilib yuribsenmi?" dedi qo'rs ovozda. "Barakalloh, senday bahodirga." Choldan bu qo'rslikni kutmagan Qalandar suvni bir ko'tarishda sipqarib, o'rnidan turdi. Lekin chol baroq qoshlarini silaganicha ko'zini undan uzmay, "Samarqand farzandiga o'xshamaysan," dedi. "Qay yurtdan adashib kelmishsen, darvesh?" Qalandar istar istamas yassidan, sayxun bo'ylaridan kelganini aytgan edi, cholning peshonasidagi ajillari tarqab, chehrasi ochilib ketdi. "Ey darig', sabab gulday yassini tark etib, bizning yurtda musofir bo'lib yuribsen. Boshinga ne g'am anduq tushdi? So'zla, musofir." Qalandar ko'ngli erib, boshidan o'tgan voqealarni hikoya qilib berdi. Chol uning mahzun hangomasini ko'zini yumib, boshini ohista tebratib eshitdi. Ko'ngliga tasalli berdi. So'ng yoshligida karvonga qo'shilib, Yassiga borganini,
ravishlari pok, nafaslari otashnok Hoji Ahmad Yassaviy maqbarasini ziyorat qilib, sag'anasini tavof qilganini so'zlab berdi. Suyunib ketgan qalandar eski hikmatlardan o'qib bergan edi, chol ham iyib ketib, uni g'origa olib kirdi. Qo'yib yubormay, bir kecha mehmon qildi. Shu-shu qalandar ustaning oldiga tez-tez keladigan bo'ldi. Har kelganida ko'ngli tog'day o'sib, go'yo o'z yurtiga borib kelganday bo'lar edi. Mavlona Ala Qushchiga ko'maklashish kerak bo'lganida qalandar hech tortinmay to'ppa-to'g'ri ustaning oldiga boshlab borishining boisi ham shunda edi. Boshlab borib to'g'ri qilgan ekan. 80 yashar usta hamma gapga darhol tushundi. Shogirdlaridan 3-4 yigitni yig'ib, g'orda ish boshlab yubordi. Qalandar ham kechalari tevarak atrof sal tinchiganda g'orga borib, ustalarga yordam berdi. Kulohi bilan jandasini yechib, yarim yalang'ochlanib olib, dam urdi. Otaning bir pudlik og'ir bolg'asi bilan toblangan temirlarni mumday egib, miriqib ishladi. Unga otaning shogirdlari shunday yoqib qoldiki, tun bo'yi ishlasa ham ertalab ketkisi kelmay qolardi. Ayniqsa, Bosqonbek bilan Qalqonbek degan aka-uka temirchilar juda xush keldi. Ikkisi ham yosh, sho'x, shirin zabon, qo'li gul yigitlar edi. Ular charchoq nimaligini bilmas, ish paytida ham lablaridan kulgi, qo'shiq, askiya aramas edi. Nihoyat, sandiqlar tayyor bo'lgach, usta Zarafshon sohilidagi qishloqlarga chiqib ketib, to'rtta tuya topib keldi. Qalandar rasadxona darvozasining ro'parasidagi chinor tagida to'xtadi. Chinorning ostida katta supa bo'lib, Qalandar bir haftadan beri shu supada tunar, kunduzlari chordana qurib qimir yetmay o'tirar, lekin ko'zini rasadxonadan olmas edi. U chinor kovagiga yashirib qo'ygan eski namatni olib, supaga yozdi. Xurjunini boshiga qo'yib cho'zilmoqchi bo'ldi. Lekin shu payt darvoza tomonda lip etgan soyaga ko'zi tushdi. Hey, xudoning maxluqi, kimsan? Soya daraxtlarni panalaganicha bog'i maydon tomon yo'naldi. Joningdan umiding bo'lsa to'xta, hey g'alamiz. Qora ko'laga to'xtash u yoqda tursin, bir oyog'ini sudrab bosganicha chopqilab ketdi. Qashqir, bu kasob ne qilib yuribdi? Qalandar qorong'ida turtina-turtina soyani quvib yetdi. Daraxtlarni panalab ketayotgan ko'laga bir ikki marta lip-lip etdi-yu, bog' maydon darvozasiga yetganda go'yo yer yutganday yo'q bo'ldi qoldi. Qalandar orqaga qaytib, supada xayolga tolib uzoq o'tirdi. Bu qora ko'laga kim? Qashqirmi yo boshqa bir ayg'oqchimi? Ko'rgan bo'lsa ne bo'lur? Go'yo qishda kovakdan huvillab kirgan izg'irinday sovuq bir vahima Qalandarning yuragini zirqiratib yubordi. Bu tuyg'u qorong'i tunday tobora quyuqlashib borardi. Qalandar buni sezib qoldi-yu, o'zidan g'ijinib, qo'lini bir siltadi-da, jandasini boshiga burkab, yirtiq namatga cho'zildi. Ertasiga Qalandar kun bo'yi supadan jilmadi. U chordana qurib, boshini tebratib, hamdu sano o'qib o'tirar, lekin yarim yumuq ko'zlarini rasadxona darvozasidan uzmas edi. Kechasi ko'rgan qora ko'laga xayolidan ketmas, nazarida ayg'oqchilar pana-panada uni kuzatib turganday tuyulardi. Darvoza berk, tosh qo'rg'on bilan o'ralgan rasadxona jimjit. Uning muazzam peshtoqlaridagi sirkor bezaklar, mehrobga o'xshash darichalarining xoshiyasidagi nozik naqshlar, devorlariga tilla suvi bilan bitilgan hikmatli so'zlar kuz oftobida go'yo mo'jaz kamalakday jilolanib, havoyi bir go'zallik kasb etgan edi. Osmonga bo'y cho'zgan bu muhtasham bino, iliq kuz oftobida yal-yal yongan bu firuza gumbaz, yuksak minoralarning zarhal jilosi Qalandarga boshqa davrlarni, ma'sud talabalik chog'larini eslatib, ko'nglidagi so'nmas dardni yana qo'zg'adi. U chog'larda Ulug'bek madrasasining talabalari haftada bir marta rasadxonaga kelib, kechalari falakiyot va riyoziyot ilmidan dars olishardi. Darslarni aksariyat Ala Qushchi bilan Mavlona Muhiddin o'qir, lekin goho Alo hazratlari o'zlari ham saboq berar edilar. Alo hazratlari kelgan kunlari rasadxonaga Samarqanddagi barcha mudarrislar
Barcha ahli irfon, mashhur fozillar va allomalar, ba'zida esa hatto xorijiy davlat elchilari ham tashrif buyurishar, ikkinchi oshyondagi muazzam kutubxonaga odam sig'may qolardi. Boshiga uchlik qora duxoba taqiya, egniga zarbof to'n ustidan oq shohi rado kiygan a'lo hazratlari, ko'zlari allaqanday porlab, yonoqlari turtib chiqqan uzunchoq yuzi lovullab, tovushi hayajonidan titrab, koinotning murakkab sirlaridan so'zlar, ko'kda g'uj-g'uj yongan yulduzlarni nomma-nom sanab, ularning samodagi o'rnini tushuntirar edi. Mirzo Ulug'bek o'qigan falakiyot sirlarini, xususan riyoziyot fanining murakkab qonunlarini birov tushunsa, birov tushunmas, lekin uning rangorang ohanglar kasb etgan ovozi, ilhom bilan porlagan ko'zlarining sehriga ilinmagan, hayajonga tushmagan bir kimsa bo'lmas edi. Aksariyat Mirzo Ulug'bek hazratlari bilan birga bakovullar kelishib, osh damlashar, darsdan so'ng barcha alloma va talabalarga ziyofat berilardi. Qalandar ko'zlarini yumib, chuqur tin oldi. Nechun bu ulug' donishmandlar dargohini mastu alas hasadgo'ylar uyasiga, ulug' iste'dod va zako sohiblarini fisqu fujur darvishlarga, oppoq mudarrislik dastorini bid'atchi gumrohlarning kir-chir quloqiga almashtirdi. Nechun? Dedi u o'zidan ranjib, lekin esiga yana Xurshida boni tushib, o'rnidan turib ketdi. Qalandar Bonuning to'yidan keyin go'shanishillikni ixtiyor etib, gadolik qilib yurgan chog'lari edi. Bir kun kechqurun Qalandar boshida quloq, egnida xirqa, yelkasida eski xurjun Mozori Kalondan qaytayotib, serhasham bir darvoza oldida to'xtadi. Uning yo Alloh do'st yo Allohsiga darvozani ochgan qorovulchol sopol kosada qatiqli go'ja bilan bitta zog'ora to'qach olib chiqdi. Qalandar qorni och edi. Darvozaning supasiga o'tirib ovqatga kirishdi. U go'jani ichib, endi Fotihaga qo'l ko'targan edi, muyilishdan egniga zarboftun, boshiga suvsar bo'rk kiygan xushqomat bir suvori ot o'ynatib chiqib keldi. Ketma-ket qandaydir qo'ng'iroqchalarning jangur-jungiri eshitilib, muyulishda ustiga qizil kimxob soyabon tutilgan kobuli arava ko'rindi. Xushsurat suvori darvoza oldida otidan sakrab tushib, arg'imog'ining jilovini qorovul cholga tutqazarkan, "Hey!" dedi Qalandarga yuzlanib. "Qorning to'ydimi bu dargohda? To'ygan bo'lsang, yo'lingga ravona bo'l, darvish." Suvorining so'zlari qattiq teksa ham, Qalandar ko'ngliga olmagan bo'lib, duo qildi-da, yo'lga tushdi. Lekin bir ikki qadam yurmagan ham ediki, aravadan "Mirzam" degan ovoz eshitilib, beixtiyor to'xtadi. "Bonu." Cheksiz mung to'la bu tovush Qalandarni chorladimi? Yo zarbof tonga o'rangan xushqomat suvorinimi? Qalandar xurjunini ko'targanicha ko'cha o'rtasida garang bo'lib qotib qoldi. Kimxob soyabon ichiga yashirinib olgan Bonu esa ko'z yoshi aralash entika-entika davom etdi. "Mirzam, bu kun yomon tush ko'rib, Hoja Bahovuddin hazratlariga 7 tanga atagan edim. Aqchangiz bo'lsa, shu gadoga 7 tanga inom qiling." Qalandar xushiga kelib, arava tomon burilib qaradi. Tepasiga ipak popildiriqlar taqilgan kimxob soyabonning pardalari tushirilgan, hech kim ko'rinmas. Faqat parda chetini ushlagan zaifaning oppoq qo'li ko'rinar, zumrad ko'zli qo'sh uzuk taqilgan nozik barmoqlar go'yo nimanidir timirskilaganday titrar edi. Xushsurat suvori aravakashga qarab, "Hayda" degan ma'noda betoqat ishora qildi. O'zi esa qovog'ini solganicha cho'ntagini kavlashtirib, nimanidir oldi-da, hamon gangib turgan Qalandarga qarab otdi. Tosh yo'lga tushgan oltin tanganing musaffo jarangi arava g'ildiraklarining taraq-turog'iga qo'shilib ketdi. Darvoza taqa-taq yopilib, kimxob soyabonli kobuli arava ko'zdan g'oyib bo'ldi. Nogahon ro'y bergan bu uchrashuv, tosh yo'ldan yumalab ketgan bu oltin ne o'zi? Bono qilgan pinxoniy bir ishorami yo chindan ham unga achinib berilgan sadaqami? Yoxud qanday badavlat shohona dargohga tushganini pesh qilmoqchi bo'lganimi?
Lekin unday desa, cheksiz munk to'la bu tovush, bu zorli faryod tamom boshqa narsadan dalolat berardi. O'sha kuni Qalandar go'yo aziz bir narsasini yo'qotganday qora shomgacha darvoza devoragida daydib yurdi. Keyin boshi oqqan tomonga ketdi. Bir mahal hushiga kelib qarasa, shohizinda qabristonida o'tiribdi. Lekin quloqi ostida hamon Bonuning faryodiga o'xshash zorli ovozi turar, xayolidan esa nechundir uning she'ri chiqmas edi. Tilim loldir, dilim rozin bayon etmoqdan ojiz men. Visolning orzusinda xastadir ko'ngil, bilmassen. Sal o'tmay, Dorus saltanada mashum xabar tarqaldi-yu, Qalandarning ko'ziga olam yana ham qorong'iroq ko'rindi. Go'yo shahzoda Abdulaziz Amir Ibrohimbekning o'g'lini qatl qildirib, uning husnida tengsiz qalligini o'z haramiga olganmish. Qalandar esdaliklar tug'yoni bilan olishib, rasadxonani bir aylanib chiqdi. Yana joyiga qaytib o'tirarkan, ot tuyoqlarining dupurini eshitib qoldi. Shahar tomondan ot choptirib kelgan 4 nafar suvori chinorga yetmay, rasadxonaga burilishdi. Qalandar beixtiyor seskanib ketdi. Ot choptirib o'tgan sipohlar orasida Amir Sulton jondor ham bor edi. Qalandar qarnoqiy, soq sumbati kelishgan bu kalondimoq amirni a'lo hazratlarining davrasida ko'p ko'rgan. Mirzo Ulug'bek Amir jondorni hamisha o'zi bilan birga olib yurar edi. Tavba, Mirzo Ulug'bekning eng yaqin muqarribi, inongan tog'i hisoblangan bu amir rasadxonada ne qiladi? Darvoza oldida otdan tushgan suvorilardan biri qamchisining dastasi bilan darvozani shaq-shaq urdi. Alaqushchi qayda? Och darvozangni. Rasadxona qorovuli alaqushchini yo'q dedi chamasi suvorilar Amir Sulton jondor bilan alla nimani maslahatlashib yana darvozani qoqishdi. Darvoza ochilgach Amir jondor bilan birga yana bir suvori otlarni qoldirib rasadxonaga kirib ketishdi. Ikki suvori tashqarida qoldi. Ko'p o'tmay rasadxonaga kirib ketgan Amir jondor qaytib chiqdi va yonidagi hamrohlari bilan kelgan yo'llaridan shaharga qarab ot choptirib ketdi. Qalandar suvorilarning orqasidan tikilganicha karaq bo'lib o'tirib qoldi. Uning yuragi nechundir gurs-gurs tepar, xayoli quyunday charx urar edi. Yo tavba, nahot Mirzo Ulug'bek hazratlarining o'ng qo'li va eng sodiq amiri hisoblangan sulton jondor bu razolatga borsa. Mirzo Ulug'bek taxtdan yiqilmasdan turib, uning g'animlari xizmatiga o'tsa. Eng yaqin amiri bunday tuballik qilsa, ustodning taqdiri ne bo'ladi? Ala qushchining holi ne kechadi? Qalandar bu tashvishli o'ylar bilan bo'lib, tun yarmidan oshganicha mijja qoqmay o'tirdi. U rasadxonani tashlab ketishini ham, ketmasligini ham bilmas edi. Tashlab ketay desa, ala qushchini o'ylar, ketmay, supada yotib qolay desa, nazarida janob Nizomiddin Xomushning ayg'oqchilari kelib, bandi qilib olib ketadiganday tuyulardi. Qalandar bu o'ylardan boshi g'ovlab, ko'zi ilingan ekan, yana oyoq sharpasini eshitib uyg'onib ketdi. Xuddi kechagiday bir qora ko'laga ko'chaning u yuzidan daraxtlarni panalab, rasadxona tomon o'tib borardi. Qalandar sekin o'rnidan turib, ko'chaning u yuziga o'tdi va daraxtlarni panalab, ko'laganing orqasidan yurdi. Darvozaga yetgan ko'laga u yoq bu yoqqa alanglab qaradi. So'ng darvozaning og'ir mis halqalarini sekin shaqqillatdi. Ichkaridan qorovul cholning tanish xirilloq ovozi eshitildi. Bu kim? Tun yarmida daydib yurgan. Bu men, qo'rqibgina javob berdi ko'laga. Kim bo'lasan? Rasadxonaga kirmoqqa ijozat yo'qdir. Ko'laga bir lahza sukut saqlagach, yana boyagiday qo'rqinqirab shivirladi. Kaminani Mirzo Ulug'bek hazratlari yubormish. Mavlona ala qushchini so'raydir. Ala qushchi yo'q, qayga ketdi bilmayman. Ko'laga nima qilishini bilmay xila turdi. Keyin bir-bir bosib orqaga qaytdi. U chinorga yaqinlashib qolganida Qalandar daraxtlar panasidan chiqib yo'lini to'sdi. Ala qushchida ne yumushing bor? Kamina yetkazur men unga. Ko'laga pakanagina odam qo'rqqanidan tili kalimaga kelmay serrayib turardi. Qo'rqma, men ala qushchining shogirdi Qalandar Qarnoqiy bo'lurman. Ayt, ne yumushing bor ala qushchida? Ala, dedi ko'laga g'udranib. Ala qushchini Mirzo Ulug'bek hazratlari ko'rmoqni tilaydir. Qalandar bir lahza ikkilanib turgach, Mirzo Ulug'bek qayda? Dedi.
olib bor meni. Ala qushchi qayda o'zim aytaman davlat panohga. Dunyoda hamma narsadan mubhamlik yomon. Kishining boshiga tushgan kulfat ne chog'lik og'ir bo'lmasin, uni sabr toqat va iroda bilan yengish mumkin. Lekin noaniqlik ezib tashlaydi kishini. Mirzo Ulug'bek Movaraunnahrdan quvilish xabarini ilk bor eshitganda yuragi qon bo'lib ketsa ham, keyin idrok bilan o'ziga o'zi tasalli berib, yo'l hozirligini ko'ra boshladi. U hamon Ko'ksaroyning bir burchagidagi sovuq xonada istiqomat qilardi. Shahzoda bilan uchrashgan kuni ertasiga uning oldiga boshiga surmarang salla o'ragan balxlik yangi saroybon kirdi. Saroybon unga yo'l hozirligini ko'rishni va bu ishda nimaniki darkor topsa, hammasini muhayyo qilishini aytdi. Mirzo Ulug'bek ortiqcha hech narsa so'ramadi. Faqat issiqroq kiyim kechak bilan 3-4 kunlik oziq-ovqat u yaxshi ot ulov bo'lsa bas, boshqa hech narsa lozim emas dedi. Rost, biroz pul yo tilla bo'lsa zarar qilmas edi. Lekin tillani yolg'iz shahzoda inom etishi mumkin. Mirzo Ulug'bek esa o'sha kungi suhbatdan keyin shahzodadan hech narsa tilamaslikka ont ichdi.